Bizga ham hujum boshlandi. Endi har doim aytganimdek, baribir shu mana boraman, yo'g'iman xalq. Xorazmda KSHni, GASN rahbarini yashirin mol-mulklari va davlatga bergan zararlari fosh bo'ldi. Sarlavhasi ostida o'zini Furqat Ruzmetov deb tanishtirgan yigitning bergan intervyusini eshitib, shaxsan o'zim ochib o'qib, tinglab o'z ko'zlarim bilan ko'rganimdan beri na uyqumda xolovat bor, na yeganimda, na ichganimda deb yozadi bu jonon. Endi savol tug'iladi. Ikrom akami, Qurbonov. Metan zapravkangiz nechinchi yilda qurilgan? Aytingchi, nimaga aytmayapsiz? Nechinchi yilda metan zapravkangizni qurdingiz? Akangiz rahbar bo'lgandan keyinmi? 2014-yilda akam rahbar bo'lgan deyapsiz. Qarang o'zingiz. Osha Xorazm viloyat qurilish sohasida nazorat inspeksiyasi, viloyatli tashkilot, osha 2014-yilda rahbar bo'lgan ekanlar. Siz zapravkangizni 2000-yilda qurmagandirsiz, menimcha. Sizga shunchalik tegib ketibdiki, osha 1200 diametrlik turbani ustidan o'tgan zapravkangizni bir ko'ring. Qarang mana zapravkangiz turishini qarang, joylashishini qarang. Siz aytyapsiz, shu yerda qurish mumkinmi? Qonun bo'yicha ayting ham. Siz mendan norozi bo'lib yozyapsiz. Shikoyatlaringizni yozyapsiz, mana qarang. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Xullas, mana bizga ham hujum boshlandi. Endi har doim aytganimdek, baribir shu mana boraman, yo'g'iman xalq. Mana shu xalq yo'lidamanmi? Baribir o'sha har bir ishimni xalq bilan maslahatlashaman, xalqqa tashiyman. Tak, hurmatli bizni kuzatuvchilar, hurmatli yurtdoshlar, xabaringiz bor. GASN haqida 2-3 ta video chiqardim. Osha video bo'yicha Xorazm viloyat qurilish sohasida nazorat hududiy nazorat inspeksiyasi, ya'ni GASN bu xalq tilida qisqacha nomi. Shu tashkilotni rahbari Xazaras tumanida noqonuniy qurilishlar, zapravka, metan zapravka, propan zapravka degan videolarni chiqargan edim. Osha videoga keyin xabaringiz bor, GASN rahbarini ishdan olishdi bu holat bo'yicha. Keyin 377 million so'm davlatga yetkazgan zarari ham bor ekan. U bo'yicha bugungi kunda sud bo'lyapti. Regress tartibida GASN endi uni o'zidan, osha GASN rahbaridan undirib yuborish chorasini ko'ryapti. Lekin yana bir holat, osha Qurbonov, B Qurbonov GASN rahbari, B Qurbonovning ukasi E Qurbonov degan janob bor ekan. Bu yerda endi murojaatini ko'rsak, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 xatni xullas o'zingiz ko'rasiz, men sizga qo'yib beraman. 13 ta joyga prezidentdan tortib Oliy Majlis, inson huquqlari bormi, ichki ishlar bormi, hamma joyga yozibdi xullas. Endi yozishini siz bilan muhokama qilamiz, qarang. Bu janob nima deyapti? Takroran ariza ekan. Men ushbu mavzuda og'iz ochishimga sabab bo'lgan va meni shunga majbur qilgan narsa va holat adolatsizlik, nohaqlik, tuhmat va ko'ra olmaslikdir. Shundan boshqa narsa emasmish. Men nimani ko'ra olmasligim kerak, hayronman. Men nima u ko'ra olib, ko'ra olmayman. Men uchun kim? Men uning uchun kimman? Ko'ra olmaslik. Qarang, men Qurbonov Ikromboy Yakubovich 03-03-1964-yilda Xorazm viloyati Xazaras tumanida tug'ilganman. Millatlari o'zbek ekan.
1992 yıldan beri tadbirkorlik faaliyeti bilen şugullanıp kelaman. Tadbirkorligim sebebi dünyanın rivojlangan Yevropa lokomotivi hisoblangan Germaniya, dünyanın özünün iqtisodi bilen egallab olayotgan Xitoy, Yevrosiyaning rivojlangan devleti Türkiye devletlerinde buldum ve bu yerlerinin tadbirkorları bilen o'zaro tajribalar almashdim deyapti. Qarang. 92 yılda demek tadbirkorligini boshlagan ekan. Shunday xulosaga kelganmanki, bu kabi tadbirkorlarga berilayotgan imtiyozlar juda ham kamchilikni tashkil qiladi. Ijtimoiy tarmoqlarning qonun doirasida UZ, qonun doirasida OAV kanallarida 2021 yil 8-avgust, eslab qoling. Bu videoni ko'ring qaytadan, ko'rmaganlar. Xorazmda KSXni, GASN rahbarini yashirin mol-mulklari va davlatga bergan zararlari fosh bo'ldi. Sarlavhasi ostida o'zini Furkat Ruzmetov deb tanishtirgan yigitning bergan intervyusini eshitib, shaxsan o'zim ochib o'qib, tinglab o'z ko'zlarim bilan ko'rganimdan beri na uyqumda xolovat bor, na yeganimda, na ichganimda deb yozadi bu jonob. Qarang. Biz onu açken bulsak, onu körsetken bulsak, faktlarını körsettik. Yetkizgen zararı sütlü kararı bilen koyuverdik. 377 milyon son hakikatten tadbirkarlık subyektini, kanuni obyektini faydalanışı kabul kılmasından ki geldiği akıbette de 377 milyon kasından öndürül geldiği hakikadaki sütlü kararını biz körsetiverdik. Bizi bu boyunca faktımız var. Rahbarini yashirin mol-mulkları ve devletke bergan zararları deb biz aynan şu narsani nazarda tutup aytdik. Birinchidan yashirin mol-mulki degan narsamizda nazarda tutayotgan bo'lsangiz, biz Xazarasp tumanida ekin yer maydonining ichida qurilgan ko'ring. İki qavatli mana shu binoni haqida to'xtaldik. Bu kimniki? Ha? Qurbonov? Ikrom aka, kimniki mana shu mulk? Aytingchi, siz shunchalik halol inson ekansiz. Yoki bo'lmasa, u yoqda qurilgan zapravkani orqasidagi dacha, u kimniki? Mayli, uni xalq o'zi biladi kimnikiligini. Qarang. O'zini Furkat Ruzmetov deb tanishtirish yigitning ijtimoiy tarmoqlarining qonun doirasida OAV kanallarida tak fikrimni o'zgartirib yubordi. Keyin men bu yigitni tanimasam, bilmasam, umuman birov bilan ishim bo'lmasa, nima uchun aynan meni oilamga yopishishi kerak debdilar, qarang. Birinchidan, janob Qurbonov, men sizni oilangizga yopishganim yo'q. Men sizni oilangizni bilmayman ham. Men sizga ham yopishganim yo'q. Men qayerda noqonunlik bo'lsa, o'sha yerga yopishamasi, shuni yaxshi biling. Kim bo'lishidan qat'iy nazar, tushundingizmi? Siz meni oilamga, meni mulkimga deyapsiz. Tadbirkor bo'lsangiz, tadbirkorchiligingizni halol qiling, og'ayni. Men sizni hech bir narsangizga yopishmayman. Agar qayerdadir men noqonuniy qurilish ko'rdimmi? Ekin yerlarida qurilish men ko'rdimmi? Kimniki bo'lishidan qat'iy nazar, men unga yopishaman. Chunki u yerda butun xalqning haqqi bor. U yer kelgusida bizi avlodlarimizni oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minlaydigan yer hisoblanadi. Unda qurilish qilishga na sizni, na boshqani, na meni u yerda haqqim bor. Shuning uchun bu gapingizni o'ylanib yozingiz. Tak, xullas. Nima uchun axir meni, nima aybim borki, bu o'zini go'yoki xalqparvar, vatanparvar halk manfaati uchun ishlab yurgan qilib ko'rsatayotgan shaxs va uni hamtovoqlari bunday qabihlikka borishlari, tuhmat toshlari otishlari meni oilamga, farzandlarimga nisbatan adolatsizlik qilib, tuhmat toshlari otib, el yurt butun bir insoniyat oldida bo'lmag'ur tuhmatlar bilan sharmanda qilishga harakat qilishlari, buni natijasida men
Oğlum munisbek turmuş ortağım sağlığını yokatıp kasalxonada davolanışları cebir görüşleri kerek. Biz Özbeklerde bir makol bor. Çökeyatken insan xaske ham osiladi deydi de. Birinciden siz nima uchun bu narsalarni o'zingizga yaqin olishingiz kerak, nima uchun kasal bo'lishingiz kerak. Agar siz haq bo'lsangiz, siz halol tadbirkor bo'lsangiz, siz vijdonli inson bo'lsangiz, mayli bu it uraveradi, karvon o'taveradi deb shu shior ostida o'zingizni ishingizni davom qilaversangiz bo'lmaydimi? Demak, sizni qayerdadir noqonuniyliklaringiz ochilib qolganiga o'xshaydi, siz bu gaplarni yozyapsiz. Jabr didega aylanib qolishlarimiz kerak, tuhmatning qurboni bo'lishimiz kerak. Kim himoya qiladi bizlarni bu ofatlardan, tuhmatlardan? Aytinglar axir, deydilar. Qani qonun, qani adolat, qani tadbirkorlar himoyasi? Faqat prezident nutqidami, qog'ozdami? Amaldachi, amalda ham bormi bizlarni himoya qiladigan qonun? Deydilar, qarang. Siz aytyapsiz, men tadbirkorman. Akasi tadbirkor bo'lsangiz, sizga 1200 diametrlik turbani ustida zapravka qurdib, kim qaysi qonun sizga unaqa ruxsat beradi? Aytingchi. Bilasizmi, o'sha ikkita turbadan bittasi Urganchga suv beradi, bittasi Xivaga suv beradi. Xo'sh, turbalarda yorilish bo'lsa, sizga zapravkangizda portlash bo'lib, o'sha aholini ichimlik suviga zarar bo'lsa, shikastlansa xalq suvsiz qolib ketadi-ku. Siz shuni o'ylamadingizmi? Yoki sizni bitta zapravkangiz butun xalqning ichimlik suvidan manfaatidan muhimmi? Yoki sizni aytaylik, zapravka qurib qo'yibsiz, zapravkani joylashgan joyini qarang. Yoningizda qabriston turibdi. Mayitlarni ozgina qadri yo'qmi? Shu yerda yotgan marhum marhumalarni shu zaminda o'tgan bo'lsa, ozginagina shularni qadri yo'qmi? Mayli, ularni qadri yo'qdir siz. Lekin qonunchi, shaharsozlik norma qoidalari nima deyapti? Xavfli obyekt qabriston bilan oraliq masofasi 300 metr, 500 metr bo'lishi kerak demayaptimi? Sizni qurilish avtomobillarga siqilgan gaz quyish shaxobchangiz qabristonni paxsasi bilan qo'shni bo'lib turibdi-ku. Mashinalar qabristonni tagidan kirib chiqyapti-ku zapravkangizga. Oraliq masofasi necha metr aytingchi? Siz o'zingizni haq qilib ko'rsatmoqchisiz. Men tushundim sizni. Lekin siz qurgan zapravkangiz, xudo ko'rsatmasin, ertaga zirif bo'lsa, qabrlar uchib ketmaydi deb kim kafolat beradi? Barchamiz bilamizki, alhamdulillah musulmonmiz, qurbon hayit, roza hayit ayyomlarimiz bor, ajoyib ayyomlarimiz. Butun xalq, odamlar qabristonlarga chiqadi. Qabrlarni ziyorat qilishadi, o'tganlarning haqqiga duo qilishadi. Xo'sh, aytingchi, odamlarni hayit bayramida o'tganlarning haqqiga duo qilayotgan paytlarida biron bir nojoya holat yuzaga kelsa, shu yerda bir portlash bo'lsa, boshqa holat bo'lsa, insonlar jabr ko'rsa, bunga kim javob beradi? Ha, siz o'ylanib ko'ring. Shu qurilishni talab normalariga javob bermagani holda qabul qilgan qurilish nazorat inspeksiyasi javob beradimi yoki xohlagancha quraman? Men tadbirkorman, men zo'rman, pulim bor. Xohlagan ishimni qilaman degan tadbirkor javob beradimi? Qani? Ikki holatda ham. Ko'ryapsizmi? Tadbirkor ham javob beradi. Mana shuni qurilishni foydalanishga qabul qilgan o'sha komissiyada o'tirgan barcha davlat tashkiloti rahbarlari ham javob beradi. Biz ochib bersak, sizga shunchalik tegib ketibdiki, o'sha 1200 diametrlik turbani ustidan o'tgan zapravkangizni bir ko'ring. Qarang mana zapravkangiz turishini qarang, joylashishini qarang. Siz aytyapsiz, shu yerda qurish mumkinmi? Qonun bo'yicha ayting qani. Siz mendan norozi bo'lib yozyapsiz.
shikoyatlaringizni yozyapsiz mana qarang. Bu kunga kelib men rahbarlik qilayotgan Hazaras Propan xususiy korxonasida 6 nafar. O'g'lim Yakubov munisbek rahbarlik qilayotgan Hazaras Metan MJJ'da 19 nafar. Shundan 4 nafar temir daftarga kiritilganlar, 15 nafar esa 30 yoshgacha bo'lgan yoshlar. Turmush o'rtog'im Baltayeva Sanobar rahbarlik qilayotgan Mo'jizalar maydoni MJJ'da 4 nafar ishchi xizmatchilar mehnat qilib keladilar. Qisqasi bizlar oilaviy bo'lib har kuni 30 nafar oilani qora qozoni qaynashiga sababchi bo'lamiz. Bu bilan esa faxrlanamiz. Bizlar bundan xursandmiz albatta. Mendan katta akam bugungi kunda Xorazm viloyat qurilish sohasida hududiy nazorat inspeksiyasi rahbari bo'lib ishlab kelayotgan Qurbonov Beknazar 90-chi yilda alohida xo'jalik bo'lib chiqib ketgan. Oilasi bo'lak, uy joyi, bola chaqasi bo'lak. Akam 97-ci ildən beri şu sahada mehnat qılıb kelədilər. 2014-ci il may ayından beri başlıq bolub işləb kelmoqdular. Endi sual tuğuladı. İkram əkəmi, Qurbanov. Metan zaprafkəniz neçinci ildə qurulgan? Aytin ki, nəmə gəyitməyəbsiz? Neçinci ildə metan zaprafkənizi qurduyuz? Əkəniz rəhbər bugəndən kiyim mən? 2014-ci ildə əkəm rəhbər bugəndə yapsız. Qarayın əziz? Xorazm viloyat qurilish sohasida nazorat inspeksiyasi, vilayatiy tashkilot 2014-chi yilda rahbar bo'lgan ekanlar. Siz zapravkangizni 2000-chi yilda qurmagandirsiz menimcha. 97-chi yildan beri shu sohada ishlab kelar ekan akangiz. Mana o'zingiz ochib beryapsiz. Akam Qurbonov Beknazarning men rahbarlik qilayotgan Hazaras Propan xususiy korxonasiga o'g'lim Yakubov munisbek rahbarlik qilayotgan Hazaras Metan MJJ'ga turmush o'rtog'im Baltayeva Sanobar rahbarlik qilayotgan Mo'jizalar maydoni MJJ'ga umuman aloqasi yo'q. Bo'lmagan ham, bundan keyin ham bo'lmaydi ham inshaalloh. Chunki bizlarda bunga ehtiyoj, zarurat ham yo'q. Mablag'imiz yetarli. Yetmagan qismiga bank krediti olganmiz. Mayli, mablag'ingiz yetarli bo'lsin. Boy bo'ling, men ham xohlayapman. Butun xalq boy bo'lishi meni to'g'risi o'zimni istagim. Boy bo'ling, boy bo'lishingiz sizga yaxshi. Lekin endi bir tomoni bor qarang. O'sha ekin yerida qurilgan mana bu mana videoda ko'ring. Ekin yerida qurilgan qurilishingiz agar shu yerda biron-bir ekin ekilsa, daraxt ekilsa, qishloq xo'jaligi poliz mahsulotlari ekilsa, qancha xalqni qorni to'yardi, aytingchi? Siz aytyapsiz, men 30 kishini qozonini qaynatyapman, ularni ishga olib qo'yapman deb bir aytyapsiz shu gaplarni. Agar u 30 kishini siz ishga olmasangiz, sizdan boshqa odam o'sha yerdagi fermer, fermerchiligiga ham ishga olishi mumkin edi. Yoki o'sha yerda olingan hosil o'sha 30 kishini qornini to'yg'azishi ham mumkin edi. Siz u bilan men 30 kishini ish bilan ta'minlab qo'yibman, u bu degan gapingizni Meningcha o'rinsiz bu yerda. Tak, endi aytyapsiz, o'zim va turmush o'rtog'im birgalikda 92-chi yildan boshlab oldingi qozoq bozorida bozorchilik qildik. 2002-chi yilda Germaniya davlatiga shaxsan o'zim borib Mercedes 0303 rusumli shaxsiy avtobus sotib olib keldim va 2010-chi yilga qadarli Hazaras Toshkent yo'nalishi bo'yicha tadbirkorlik qilib, odam tashish faoliyati bilan shug'ullandim. Siz hali aytdingiz, o'sha tadbirkorchilik qilaman deb Germaniyaga borib keldim dedingiz. Siz Germaniyaga avtobus olish uchun borgan ekansiz. O'zingiz xatingizda yozyapsiz, mana qarang. Xo'sh, Germaniyaga avtobus olish uchun boribsiz, 92-chi yilda boshlabsiz, 2002-chi yilda olib kelibsiz. Endi sizga agar bu holatlarni aytaman desam, savol beraman desam, buni daromad solig'i yoki firma ochdingizmi, firmaga pul tushirdingizmi, avtobusingizni qanaqa ishlatdingiz va hokazo va hokazo ketaveradi. Menga uni qizig'i yo'q, to'g'risi. Xullas, bu yerda yozyapsiz, sizlardan iltimosim deyapsiz, ha? Birinchi, o'zini Furqat Ruzmetov deb tanishtirgan yigitning ijtimoiy tarmoqlarning qonun doirasida o'z Qasim rahbari haliga aytgan sallohasi ostidagi videorolik va bergan intervyusidagi men va meni oila a'zolarimga nisbatan otgan tuhmat toshlari uchun javobgarlik masalasini hal qilib beringlar deb siz. Demak, endi biz qayerda nimadir o'g'irlik bo'lsa, qayerda nimadir noqonuniylik bo'lsa, ochmasdan, indamasdan yurishimiz kerak ekan-da, hurmatli fuqarolar, mana ko'ryapsizmi? Agar men ochib bersam,
ey sen şunca halkı pulunu yiyipsen, sen şunca uğurlik kılıpsan, sen bana bu bizi geleceğimiz bugün, bizi bu gelecekte avlatlarımızı ozukokat bilen tamirliydigen ikin yerlerimizi talantoraç kılıpsan deyip açsam, demek menge nispeten çorak görüş gereken, karen? Üdde bir on tedbirkarla, özüçe tedbirkarman deyip yürgen adamla, koklagen işini kılış gerek, koklagen joyda kuruluş kılsın. Oklagancha bechora o'sha xalqni ertaga rizqini yeb tashasin. Bu gigamon bo'lish kerak, bu podshoh bo'lish kerak. Bugun 30 ta odam ishlatadi, ertaga 300 ta, 3000 ta xohlasa ertaga butun xalqni ishlatib, bu katta rahbar bo'lib o'tirish kerak, qarang. Nimaga? Biz demokratiyada nima deyapmiz? Inson huquqlari teng deyapmiz. Siz qiladigan ishingizni oddiy xalq ham qilib berish kerakmi? Xullas, ikkinchi masala o'sha qonun doirasi uçuşsuz, uç aparat, drone uçurup konunu bızdı deyapsız. Siz onu ispatla birin. Drone uçurdu mu, drone uçurmadı mı? Biraz bu yerde bir kança narsaları yazıpsız. Şimdi demek hayranımız. Hiç kimin hiçbir narsasını açmasını gereken, indemezden yürüyüş gereken. Ben yam kudaya şükür ya ki sizi orkanızdan künüm ötüyetken joyu yok. Yok ki bana bir daromadım ağzım yerge yapışıp yatken cahı yok. Sizi bu işleri izgi kör almaslık kılıp ortak kurbanıp. Ben nemesini kör almayayım ama sizi işleri izgi. Ben halal tedbirkarları ben özüm maktab çıkamak gereği buladı gen bosa. Ben tedbirkardım. Ben nemesiz bitti bu şey. Prapan zaprafke, metan zaprafke. Bu şehirde bir ekim meydanada iki kavetli magazin kurasız. Ben uçanı kör almayı çıkamam mı? Yok ki mende yok mu ona kanarsa. Mende ne ben, ben pulum yok mu? Ben sizi kör olmazdan. Ne işim var bana sizi unarsanız buna? Eğer siz iki kanuni türgen bulsa, ne için ben başka bir fukaralar ikiye, başka bir tedbirkarlar mülkiye ben asılmıyım ben? Kanuni bulsa. Çünkü onlar iki kanuni. Onlar diyen ben şuna kadar. Nakanuni halat bulsa, onlar ikiye ben itemem. Nakanuni ne? Nakanuni diyeyim ama. Xullas tushundim siz o'zingizcha bu xatingiz bilan mana shuna qilib harakat qilishga bir qadam tashab ko'ribsiz. Mayli, ko'ring. Xullas, hurmatli yurtdoshlar, men sizga birma-bir buni o'qib berib o'tirmay, o'zingiz o'qiysiz, men sizga buni qo'yib beraman. O'qib chiqing, holatlarni ko'rib chiqing. Ko'p narsalar yozilgan. Bizni kurulishi noqonuniy, sizniki qonuniy, xullas bir qancha mana shunaqangi bo'xton gaplar. Nima demoqchiman, so'zim oxirida janob Qurbonov Ikrom aka bir xil so'zlarni ishlatibsiz. Ertaga o'zingiz menga tuhmatchi bo'lib qolmang. Xo'p. Charchadim, to'g'risi mana shu odamlar bilar bilmas mana shunaqa harakat qilib, ertaga mana shu odamlarni sudga berib tuhmat, sizi hakaretleriz bilen, siz bana kimdendir bana bir de falan doldur o gendi bayt yapsız. Siz o şeke bizi ispatla bir şeyiz geri. Eğer o şeyden derseniz siz ispatla bir olmasayız. Bana iki gün bu tuhmat buladı. Şunun için oylanış geri her bir narsana. Kullas halk, bako birin. İki gün, bir yerde şuna kadar kızık joyu bu. Okur da maşı joyu neydi bu ki? Okur giltim olsun. Deyapti bular. Men shu yoshga kirib, qo'limga biror marotaba qalam olib, birovni yozmaganman va bunday tarbiya olmaganman. Biz tarbiyasiz ekanmiz, yozadigan qarang. Otam rahmatlik umrlari davomida qora mehnatdan charchamaganlar, brigadir bo'lib ishlaganlar. Bizlarni oqiyub, oqtarab, halol luqma yedirib, birovning haqqidan hazar qilish, harom va halolni farqlash ruhida tarbiyalaganlar. Oilada shunday tarbiya olib o'sganmiz. Bu yerda shunaqangi bir gap bor edi. Apros degan gap bor edi. Ha. Ichki kuyunmalarini keyingi 2 oy davomida ezilganlarimni oilamiz a'zolari qanchalik ezilganliklarini, qiynalganliklarini, kasallik orttirib olganliklarini faqat bizlar bilamiz. Yana bir bora shunday mazmunda ariza yozganligim uchun butun bir oilamiz a'zolari nomidan 1000 bora uzr so'rayman. Meni va meni oila a'zolarimni o'z himoyangizga olinglar. Bizlarga qonuniy yordam beringlar. Ko'zilgan huquqlarimizni tiklab beringlar. Hech qanday asoslar otilgan tuhmat toshlarini parchalab ketishga yordam beringlar. Sizga hech kim tuhmat toshi otmagan. Alloh, agar siz haq bo'lsangiz,
Alloh o'zi yo'lini ko'rsatadi, sizni haqligingizni chiqarib beradi. Bu yerda shunaqangi gap bor edi, hozir mana o'sha joyini toping. Tak, shunaqa joyi bor. Bizni butun Xazaras tumani biladi, kimligimizni, qanaqa inson ekanligimizni. Ishonmasangiz, apros o'tirib aniqlashingiz mumkin deyilgan, hurmatli fuqarolar. Biz shu holatda sizni kommentariyangizni apros hisobiga olamiz. Kommentariyalarda o'z fikringizni yozing. Shu gasinni videosida mani harakatim to'g'rimidi yoki Ikrom akani mana bu yozgan arizasi haqmi? Shundan keyin biz bilib olamiz. Apros qilamiz. Nechi foiz? Bular hozir mendan sal xafa bo'libdilar, mendan xafa bo'lib yozyaptilar. Biz apros qiling, bizni butun yurt biladi qanaqa inson ekanligimizni deb. Mayli, uni ham bir yordam beraylik, shunaqa qilib. Xullas, menga sizlarning fikringiz muhim, hurmatli fuqarolar. Agar men, demak, men shunaqa noto'g'ri ishlar bilan shug'ullanaman ekan, mani harakatim noto'g'ri bo'ladigan bo'lsa, siz kommentariyada fikrlaringizni yozing. Ha, haqiqatdan sizni fikrlaringiz noto'g'ri, sizni harakatlaringiz ham noto'g'ri, sizni yurishingiz umuman noto'g'ri, kimlarnidir mana shunaqa tekshirishingiz ham noto'g'ri deb yozsangiz, to'g'risi men to'xtayman. Menga xalqning fikri kerak. Menga bir insonning fikri emas. Menga o'sha meni kuzatuvchi 300-400 minglagan odamlarning fikri kerak menga. Men shularni fikridan kelib chiqib harakatim qilaman. Shuning uchun kommentariyalaringizni kutib qolaman. Rahmat barchangizga.